alaykum hurmatli yurtdoshlar. Biz sizga sifatli va arzon Akfa oyna eshiklarini taklif qilamiz. Buyurtma qilgan kuningizdan boshlab 7 kun ichida o'rnatib beramiz. To'lovlar esa siz istagan turda, naqd pul yoki plastik kartalar orqali bo'lishi mumkin. Ha, aytgancha, yana bir qulaylik. Chet eldan turib ham buyurtma berishingiz mumkin. 50% oldindan to'lov qilsangiz ham bo'ladi. Ma'lumot uchun telefon ekranlarda.